어렸을 때부터 공부함 같은 거 정리하는 게 제 취미. 뭐랄리긴데 우스타치릭 아스보블라로 오이나시니 야시 고라르듬. 아마 오담라르 멘게 부 qız bolaning o'yinchog'i emas deyishardi. 그런 걸 좋아한다. 내가 옆에서 지켜보면 나도 할 수 있을 거야. 우임스데기 타머르니 고럽 부니 qilish mening ham qo'limdan keladi deb o'ylaganman. So'ng nega bu sohada ayollar yo'q deb o'zimga o'zim savol berganman. Shuning uchun hammasi ayollardan iborat ta'mir xizmatini ochdim. 저는 10년 이상의 오래된 자취 경험이 있는 여성 1인가. 왁 도치 bilan har qanday buyum eskiradi, sinadi. Ta'mirga yoki yangisiga ehtiyoj tug'iladi. Lekin tuzatishga kelgan ustaning hammasi erkak. Hozir Koreyadagi xabarlar ko'p ham yaxshi emas. Buzilish va talonchilik ko'paygan. Yangiliklarni ko'rgan odam qo'rqib ketadi. Ko'pchilik mani chimgahago onlore dochuldemenso duryomi sengige degodinyo. Men doim ta'mirchilardan xavotirlanganman. Shu sabab uydagi ta'mir ishlarini ortga surib kelardim. Ayol ta'mirchi ustalar haqida eshitishim bilan ularga qo'ng'iroq qildim. Ayrim asboblar xatarli va ularni ayollarga ishonib bo'lmaydi. Ko'pchilik ham shunday o'ylaydi. 힘쓰는 일에 있어서의 어려움 당연히 있죠. 그거는 부 지스모니 어그르 미흐낫 아이올 두글 에르케케 함 어그르릭 끌라드 비즈단 치담릴릭 탈압 끌나드 어그르 육 고타르시케 도임 타이어 뚜르신 케렉 부 시즈게 파크타 사이르 끌시 이마스 다른 여성들 누구든지 할 수 있는 아가르 무슈킬릭케 치다사 부 이시니 har bir ayol qila oladi. Agar ozgina harakat qilsa, uyida buzilgan narsani har kim ta'mirlay oladi. Umid qilaman, shirkatimizga yanada ko'p xotin-qiz kelib qo'shiladi. O'shanda ta'mirchi usta ayol degani g'alati eshitilmaydi. Mening orzuim boshqa mutaxassis ayollar bilan birga faqat o'zimiz butun boshli binoni barpo etish. Kishilarga hamke bo'yoso, konmur hanarni vangongur할 수 있는 네, 그런 꿈을 좀 가지고 있습니다.